Akang botir, o'rtaga yotir degan. Sportchilarga o'xshab biz jahonga mashhur qilolmasak ham, mana shu askiya san'atni Kechirasiz, askiya aytayotganda bir to'da u yerda turadi, ikkinchisi. Shuning uchun man ikkinchi to'dani nimasi vakili. Eskini uyga borib bir qaymoqxo'rlik qilib keling dedingiz. Albatta. Borsang, uyingizdan ikkita moshina chiqib ketyapti ekan. Rahmat. Keyin Hasanboyni kirgizdim, kelib so'rayapti, sutdan qolgan bo'lsa berarmikin.